Farg'ona viloyatining Uchko'prik tumanida Kamaz yuk mashinasi hamda Nexia avtomashinasi ishtirokida mudhish yo'l transport hodisasi sodir etildi. Mazkur avtohalokat oqibatida 31 yoshli Nexia haydovchisi hamda ushbu mashina salonida bo'lgan 50 yoshli yo'lovchi ayol hayotdan bevaqt ko'z yumdi. Holat tafsilotlari Azizbek Boyzoqov lavhasida. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, shu yilning 15-may kuni taxminan kech soat 22:50larda Uchko'prik tumani Begobod qishlog'idagi chorrohada ayanchli avtoavariya yuz beradi. Quvasoy shahrida yashovchi 1988-yilda tug'ilgan fuqaro o'z boshqaruvidagi Kamaz rusumli yuk mashinasida svetoforning ruxsat beruvchi yashil chiroq ishorasida chap tomonga burilgan vaqtida qarama-qarshi yo'nalishdan harakatlanib kelayotgan Bag'dod tumani Konizor qishlog'ida yashagan 1990 tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Nexia rusumli avtomashina bilan to'qnashib ketadi. Kamaz avtomobil haydovchisi ro'paradan kelayotgan Nexia avtomobil haydovchisiga yo'l bermasligi natijasida to'qnashuv sodir qiladi. Natijada Nexia avtomobil haydovchisi voqea joyida, yo'lovchisi Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani kasalxonasida vafot etadi. Avtomobil kelayotdi. Tarafda svetofor. O'ylar o'zi sariq yonadi. O'rta dedim ben. Endi burilsam bilaman, og'da tez kelib qoldi Nexia. Beparvolik va ehtiyotsizlik sabab ikki inson hayotdan bevaqt ko'z yumdi. Hozirda mazkur avtoavariyaning sabablari yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilyapti.